Qozog'iston o'zining Turkiston viloyatidagi suv toshqini sabab O'zbekistonga diplomatik nota yubormaydi. Bu haqda Qozog'iston Tashqi ishlar vazirligining rasmiy vakili Oybek Smadiyorov ma'lum qilgan. Uning aytishicha, barcha masalalar ikki davlat o'rtasidagi abadiy do'stlik shartnomasi normalaridan kelib chiqqan holda hal etiladi. Avvalroq Qozog'iston ekologiya, geologiya va tabiiy zaxiralar vazirining o'rinbosari Sergey Gromov Qozog'iston Sardoba suv omborining yorilishi natijasida Qozog tomoniga yetkazilgan zararni qoplash talabi bilan diplomatik nota tayyorlayotganini aytgan edi. U o'zbek tomonidan Sardoba suv ombori haqida batafsil ma'lumot va uni qayta tiklamaslik yoki qisman tiklashni talab qilishlarini ham aytgan. Sirdaryodagi Sardoba suv omborining yorilishi oqibatida Qozog'iston janubidagi 14 ta aholi punkti suv ostida qolgan, 31 ming odam uylaridan ko'chirilgan. Qozog'istonning O'zbekistonga diplomatik nota yubormaslik qarori Ostona Toshkentdan toshqin uchun tovon puli talab qilmasligini anglatadimi, yo'qmi, hozircha ma'lum emas. Qozog'iston Tashqi ishlar vazirligi vakili bu masalaga aniqlik kiritmagan, ammo Qozog tomoni o'ziga yetkazilgan zararni allaqachon hisoblab chiqqan. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, bu 404 million Qozog tangasi yoki qariyb 1 million AQSh dollariga tengdir. O'zbekistonning o'ziga yetkazilgan zarar borasida hozircha hech qanday rasmiy raqam aytilmayapti. Xo'sh, Qozog'iston tomoni zararni qanday hisoblagan? Ikki qo'shni davlat orasida yuzaga kelgan bu kabi favqulodda holat qaysi kelishuvlar asosida yechiladi? Men bu savollarni Ostonadagi Yevrosiyo universiteti dotsenti, iqtisodchi olim Saparboy Jibayevga berdim. Assalomu alaykum. Sardoba suv omboridan toshqin suvidan Qozog'iston tomonini bugungi kundagi hisoblab chiqqan zararlari, ya'ni ekinchilik zararlari, dehqonlarni shu ekkan o'nimlarini yo'qotgani 1 million dollarga hisoblanib turibdi. Bu Qozog'iston tangasida bir 405-410 million tanga bo'ladi. Bu zararlarni qanaqa hisoblab berishi mumkin deganda, albatta ekilgan narsalardan chiqadigan o'nimlarni hisoblash sal osonroq bo'ladi-da, lekin har bir uydagi, har bir xonadondagi yo'qotgan, zarar ko'rganlarni hisoblash haligacha biroz vaqt talab qilinadi. Men o'ylayman, bu narsani shu O'zbekiston tomoni ham, Qozog'iston tomoni ham bir davlatlararo komissiyalar tuzib, hisoblab chiqib bir qandaydir kelishuvga kelishadi deb o'ylayman. Endi agarda shu favqulodda vaziyat ro'y berdi, shu mana bu rivojlangan davlatlarda bu qanaqa hal bo'ladi degan savolga albatta bir javob bor. Bu sug'urta tomoni bilan hal bo'lishi kerak edi, sug'urta yo'li bilan, sug'urta tizimi bilan. Masalan, biz bilamiz, mana bu Yevropada, Amerikada haligi tornado deganlari shu butun qishloqlarni yo'q qilaveradi. Odamlar uncha zarar ko'rmaydi, chunki hamma narsasi sug'urtalangan. Ming afsuski, bizda shu sug'urta tizimi hali rivojlanmagan. Keyin bu davlat tomonidan ham shunga unchalik talab yo'q. Chunki men esimda bor, sovet davrida shu uy-joylar, mol, shu ekinlar sug'urtalanardi, qandaydir qismi. Odam hayoti ham sug'urtalanardi. Biz endi mustaqillik chiqqandan keyin bu narsalarni ming afsuski sal yo'lga qo'ymadik. Biz endi alhamdulillah musulmonmiz, shu xudo saqlasin deb yuraveramiz. Lekin bu agarda endi sug'urta tizimi ishlamagan vaqtda bu narsani shu davlatlar aro kelishuv orqali, komissiyalar tuzish orqali hal qilinadi. Agarda shu ikkita davlat orasidagi shu elchiliklar, shu komissiyalar bu narsani hal qilmasa, bu endi uchinchi yo'li xalqaro haligi bir hamjamiyatlik deydimi, sudlar deydimi, xalqaro sudlari bor, shularga murojaat qilib, Birlashgan Millatlar tashkiloti bor, shularga murojaat qilib bu narsalar hal bo'ladi. Men o'ylayman, bu O'zbekiston bilan Qozog'iston bu orasida juda ko'p kelishmovchilikka bormaydi, yana bu narsalarni o'zaro kelishib hal bo'ladi deb o'ylayman. Imkoniyatlari bor. Endi mana Qozog'iston ekologiya vazirining o'rinbosari Gromovning bayonotiga qaralsa, ancha keskin bayonot. U O'zbekiston suv ombori qurilishini Qozog'iston bilan kelishmagan va bu hodisadan keyin biz o'zbek tomondan suv omborini qayta tiklamaslikni talab qilamiz deb aytgan. Birlashgan Millatlar tashkiloti konvensiyasidan ham iqtibos keltirgan. Qozog'istonning shunday talabni ilgari surishga haqqi bormi? Qaysi xalqaro konvensiya haqida so'z boryapti? Qozog'istonni shu suv omborini qurilishi va suv omborini qayta tiklanishi to'g'risidagi bir talab qilishi, mening fikrimcha, endi bu mana bu suv xo'jaligi mutaxassislar, yuristlar boshqacha talab qilishi mumkin, lekin men iqtisodchi sifatida talab qilishiga
haqqi yo'q bo'lsa kerak deb o'ylayman. Chunki nimaga? Bu birinchi suv ombori Sirdaryo daryosidan, ya'ni transchegara daryosidan bir 40-50 kilometr uzoqlikda dashtda qurilgan. Va uni maqsadi shu suv oz bo'lgan yillari shundan pastda turgan haligi Oqoltin, Sardoba va Do'stlik, Paxtakor, Farish tumanlarini paxtachilikka va boshqa qishloq xo'jalik o'ndirishiga suvni olib borish masalasi edi. Endi buni bu davlatni o'zini ichki masalasi. Albatta uni endi xavfsizlikni saqlab bu bo'ladigan ta'sirlar endi bundan buyoq qo'shni davlatlar bilan kelishib kerakdir. Lekin men yana qaytib aytaman, bu har bir davlat o'zini ichidagi omborlarni qurish qurmasligini o'zlari hal qilishi kerak. O'zbekiston va Qozog'iston mintaqada liderlikka da'vogarlik qiladigan ikkita yirik davlat. Oxirgi hodisa O'zbekistonning ishonchli qo'shni va iqtisodiy sherik sifatida mintaqadagi imijiga qanchalik ta'sir qildi deb o'ylaysiz? Texnogen falokat ekani ma'lum bo'lgan bu hodisa boshqa loyihalar, jumladan Rossiya bilan aynan o'sha mintaqada qurilishi rejalangan AES loyihasiga ham ta'sir ko'rsatishi mumkinmi? Bugungi kunda O'zbekistondagi shu o'zgarishlar, ya'ni davlatning iqtisodiy rivojlanishi, qo'shni davlatlar bilan chegaralarini ochib, integratsiya yo'llariga o'tish masalasi, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga ham shu kirish masalasidagi masalalar bu O'zbekistonni shu O'rta Osiyodagi qo'shni davlatlar bilan o'zini obro'sini ko'tarish yo'liga qadam qo'yyapti deb o'ylayman. Men o'ylayman, bu mana bu Sardobadagi suv omborida bo'lgan shu falokat zarar keltirmaydi va bir birimizga ishonishimiz, bir bir davlatlarning bir biriga yordami yo'li bilan hal bo'ladi deb o'ylayman. Elektr taqchilligini masalasini men o'ylayman, boshqa shu qo'shni davlatlar bilan birgalikda balkim atom elektr stansiyasi ham hal qilsa bo'ladigan bir yo'llarni topishi mumkindir.